и смотри на нее. Она разозлилась. Salom bizning qo'rqmas muxlislarimiz. Kecha kommentariyalarni o'qib, ko'pchilik odamlar qo'rqinchli videolar joylanglar degan gaplar ko'p yozilganini sezdim va bugungi videoda sizlarga internet tarmog'idagi 3ta qo'rqinchli videolarni taqdim etaman. Iloji bo'lsa, videolarni kechasi ko'rmanglar. Demak, boshladik. Bu narsa siz uyda yolg'iz qolganingizda sizning ko'zingizga ko'rinishi mumkin va u siz bilan o'ynashga urinadi. Yana bir video telefon bilan bog'liq. Kamera odam ko'zi ko'ra olmaydigan ko'plab narsalarni ko'rsatadi, to'g'rimi? Oxirgi video. Bu videoni sharhlamayman, lekin hozirgi videolarimiz ichidagi eng qo'rqinchli video. Danny, can you hand me my phone? Danny, I swear to God. Hello? Shular bilan bugungi videoyimiz oxiriga yetdi. Agar qo'rqgan bo'lsangiz like bosing. Juda qo'rqgan bo'lsangiz yana like bosing. Bugun kechasi yaxshi uxlashingizni tilab qolamiz. Bizdan uzoqlashmang, dunyo show bilan qoling.